Yangi Ariq 24 kanali. Yangi Ariq 24 kanali. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Do'stlar, bugun Yangiariq tumanining markazida, markazni qoq o'rtasida ko'chmas mulklarni ko'rsatacakman yana bir marta. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, fasad tarafi, bu yerda kichkina otiz tashkillashtirib qo'yibmiz. Keyin bu yerlar ishlatilib, tayyor holatda turibdi. Qaranglar, do'stlar, kiraverish qismidan boshlaymiz. Ichana kiraverganimizdan bir xona, кухня, to'rda zal, o'ngda yotoqxona, chapda banisi, yana bir yotoqxona. Xullas, общий kvadrat yer maydoni 200 kvadrat, do'stlar. Salon tayyor turibdi. Тополя, натяжной потолок. Shundan kirib boraveramiz yana. Bu yon tarafimizda bir xona. Bundan kirib borsak, bu yerimiz zal. Zalimizni ko'rib turganlaringizdek, zalimiz ham уже tayyor bo'lib turibdi. Keyin bu yerda yana bir yotoqxona. Bu yerimiz yotoqxona. Xo'p. Endi bu yonni ko'rsatadigan bo'lsam, bu yonimiz banisi. Xo'p. Ko'rganlaringizdek, banisi отдельный, tualeti ichida, banini ichida. Bu yon tarafimiz кухня. Кухня ni ko'rib turganlaringizdek, gaz, свет, hamma sharoitlari bor. Котёл o'tib turibdi. Отопления lar o'tgan. Xullas, shunda bir xona dalan, yotoqxona ikki xona, bir zal, bani, кухня. Xullas, sotamiz, do'stlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomerlar bo'ladi, WhatsApp, Telegramlarimiz bo'ladi. Срочный sotiladi. 99 961 18 52 murojaat etasizlar. Gaz bor. Bunda esa ichimlik suvi kelib turibdi, водопровод 24 soat. Xullas, hamma sharoitlarga ega bo'lgan ko'chmas mulkimiz sotiladi. Narxina keladigan bo'lsak, 300 million deb turibmiz, kelishiladi. Наличие ikkilamchi na yo'q, do'stlar, barter sarter vajlar yo'q. Bu endi sotib Urganchdan joy olamiz degan plan bor. Shuning uchun sotyapmiz. Ko'rib turganlaringizdek, fasad tarafi. Fasad tarafi ham ishlov berilgan. Oyoq joylar steshka bo'lib turibdi. Xullas, joyga gap bo'lishi mumkin emas. 200 kvadrat, eslatib o'tamiz. Hech qanday hujjatida muammosi yo'q. Bir qo'l bilan oddiy o'tadi, do'stlar. Xullas, pastdagi telefon nomerlarga telefon ursangizlar, narx navolarni tushuntiramiz, kelishiladi, qaytiladi, savdolashiladi. Do'stlar, agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon uringlar. Xullas, aloqaga chiqsangizlar, qolgan ma'lumotlarni telefonda aytib o'tamiz. Bizada shunday yangiliklar, срочный sotamiz. Do'stlar, xudo xohlasa, поддержка da bo'lib, videomizga layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, bank tarafida shunday ko'chmas mulklarni ko'proq chiqarib boraveramiz. Hammangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yangi Ariq 24 kanali. Yangi Ariq 24.